Assalomu alaykum, Ko'chma do'kon kanali a'zolari. Mana navbatdagi zakazimizni Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shaharga tayyorlab berdik va o'sha egasiga yetkazib berish ishlari olib borilyapti. Kun sal kech bo'lib qoldi. To'liq обзор larni o'sha qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taman. Bu o'sha muzqaymoq sotishga mo'ljallangan do'kon. Ikkita deraza qo'yganmiz, oldida va yon tomonida. Bunga, masalan, bu tomoniga lavash sotish, shunaqa fast food sotishga qiladigan bo'lsa, bu tomondan o'sha мороженое sotishga ham qilsa bo'ladi. Mana ko'rsatib o'taman. Mana bu tomonda ham deraza, bu tomonda ham deraza. Shunaqa o'sha xaridorimizning xohishiga qarab shunaqa universal do'konimizni tayyorlab berdik. Buni o'sha tashqi fasadi ham juda ham o'sha chiroyli chiqqan va o'sha yangi stilda qilib tayyorlab berilgan. Kimda kimga yana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ko'chma do'kon qidirib yurgan yoki shunaqa biznes boshlamoqchi bo'lganlarga ko'chma do'konlarimizni tavsiya qilaman. Mana ancha qurilganlari ham bor yoki o'sha zakazingizga qarab, o'zlaringizni xohishlaringizga qarab qurib berish xizmatimiz ham mavjud. Keyin yana o'sha ko'plarda savol bo'lyapti доставка xizmati haqida. Доставка xizmati Kattaqo'rg'ondan, endi o'zi ishlab chiqarish seximiz, mana seximizdan 150 kilometr uzoqligigacha доставка xizmati bepul, borib o'rnatib berish hammasi ichida. 150 kilometrdan ziyodiga esa kelishgan holda yetkazib beramiz. Ma'lumotlarim hammaga tushunarli bo'lsa, bizni kanalga obuna bo'ling. Hali bundan ham zo'r, bundan ham o'sha ko'proq ma'lumotlarni berib boramiz. Mana do'konimizni ham o'z egasiga yetkazib beryapmiz. Nasib bo'lsa, borgandan keyin ham съёмка larimizni davom. Sog' bo'linglar, charchamaysiz. Xizmat bo'lsa, biza tayyor. Maqsud akamizga katta rahmat, ishlariga omad. Aytganimizdan ziyoda bo'libdi. Bundan buyog'iga ham ishlarga rivoj tilaymiz. Nima deymiz? Kimni niyati bo'lsa, marhamat, Maqsud akani oldlariga kelib, zakaz qilib, bemalol ko'rib, ishlarini ko'ngildagidek qabul qilib olsalar. Rahmat. Katta rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling, yaxshi kunlar.